Topdim. Qanisi? Haykal qanisiz? Yo, men hozir sizlar topish, ha, topdim sizlarni. Yo, men o'ldiraman. Ay! Yo, ular. Yo, chop, Yaxshi. chopfordim. Vo, qo'lingizga nima bu? Chopforyapman bularni. Kelinglar, endi men sizlarni himoya qila olaman. Ular. Yo'q, menga yordam bera olinglar. A, ular menda magazini bor, nima deydi? O'qi bor. Bolalar, biza o'zimizga baza qurishimiz kerak bu yerda. Tushunarlimi? Aha. Обязательно, обязательно. Okey. Bu tepada ham qanaqadir Mana narsalar bor qanaqadir ekan. uy, balkim o'sha uyga kirib olsak. U, ular, uroq. Biz uyga kirib oldim. Bu mana bu yerda ham qanaqadir sandiq. U. U. E. O, patronlar topdim, patronlar topdim bolalar. Wow, baza uchun normal joy topdim, bolalar. Qaransizlar. Qo'linglar og'rib qolar ekan, o'zinglar ehtiyot qilinglar, meni o'ng qo'lim sinib qoldi. Qayerdasizlar? Birga yurish kerak, bolalar, bu yerda. Bir uydaman, qani qayerdasiz? Keling yonimga. Men boyagi joydaman. O'ldirgan ikkita odam o'ldirgan joy. Mana bu yerda Shaffof suv. Oh, suzaman. Fu, bo'q hidi kelyapti, qoching. Zararlagan Wow. suv ham bo'lishi mumkin. Okey, кирка topdim. Kerak, mana bular olib ketamiz, a. Endi men omadli bo'lsam. Yo, olalarni qizi. Yo, men xekerni ko'ryapman. Qoching bitta, брат. Yarasha оружие ham chiqqanida. Nega nima bo'ldi? Bu o'zim yes qilaman bu yoqqa. Shu o'ynashyapsanmiz, ha? Cha! Va. Cha, bo'ldi. O'zingizga ko'rdingizmi? Buni jamoa deydilar. Mana buni che qarang, bir jamoasini ko'rasiz. Qani? Yo'q, sizlarni Qani? Yo! Meni qo'lyapti. Yo, nima chiqarib keldingiz ularni? Hamma o'ziga yotoqxonalar qila olsang, qo'ylar ko'paygan bu yerda. Okey, men mana bitta tepaga qarab chiqib ketaman. Mana o'sha yerda miltiq bo'lishi kerak. Bolalar, men normalniy joy topdim lekin bazaga. O, menda miltiq Toshlar yorolamiz. Hozir hamma zombilar bilan ovora. Yo, onasini yebsan. Kechirasiz. Kechirasiz. Anaqa menda qanaqadir shunaqa bir kasallik bor. Birodar, biza kuchayib olishimiz kerak. Siz qo'ylar o'ldiring, ko'proq hammaga yetarli yotoqxona qila olaylik. Aha, qo'y bormi o'zi? A, olimki. Okey. Ha, qo'yni ko'rdim, qo'yni ko'rdim. Faqat Yo! Mana bu yoqda ham ko'p. Ana. Tepamda bor, mana tepamda ham bor ekan. Salom qo'ylar, Wow. mendan qo'rqmanglar. Men oddiygina bir cho'ponman. Ya! O, mana Men uni o'ldirishmoqchi. Yo'q, mana bu yerda qayta ishlash. O'ldirishmoqchi. Nima Meni bu? kechir, qo'langni o'ldirmasam bo'lmaydi. Ha, endi seni ham o'ldirar ekanman, kechir. Buni ichida zombi ovozi. G'oyib bo'lmasin. Menda to'rtta qo'yni juni bor. Men qanaqadir qanodaman, nima deydi? Yo! Qoch! Tunda zombilar ko'payadi. Bola, ko'p tezroq yotoqxonalar qila olinglar. Zombiga tuxum. Aha, yotoqxona qilish uchun bizga a! Kiringlar, kiring, birodar, shu uyga kiring, shu uyga. Hamma shu uyga. Ikkinchi qavatga. Tepadaman, kiringlar. Hamma ikkinchi qavatga. Kiringlar, tepadaman. Menda ko'mir bor, bitta факел qila olaman. Yorug'roq turish uchun. Bola, Нормально. Дробовик bor, дробовик bor. Mana, Дробовик Past. beraman. ana. Past aniq bo'lib ketdi. Nima edi? Past zombilarga to'lib ketdi. Zombilar. Yo'q, bu yoqqa kiring, baribir chiqolmaysanlar. Va ha ha ha. Tushib ketdi. Vo, vo. To'rtta. To'rtta, besh. Yo! Qani? A, orqasida. Qani? Yo'q, o'qim tikab qoldi. Voy, bu yerda uxlab ham bo'lmaydi. Hacker, menga кирка bo'lsa кирка berib turasiz, срочно. Okey, ana. Chiqamiz. Bu yerda nima bor? Qanaqadir antenna, Beeline antenna. Beeline antenna demak kerak emas. Antenna. Beeline Yo'q. Мусор. Короче, qarang. Ana bu yerni baza qila olishimiz kerak. Daraxtning ustiga bazacha bor. Aha, Faqat ertalab bo'lish kerak, chunki mana zombilar assavimni qoqishadi mana zombilar Okey. assavimni, to'g'rimi? Birodarim, men siz yoningizdaman, nima qilamiz? Keng. Ha, hammasini normal qilishimiz kerak. Да. Bitta топор, qo'lingizga топор beringlar. Ha, bu топор bilan hech narsani buzib bo'lmasa ekan, faqat urib bo'lar ekan. Bo'lmasam o'zim топор yasab Да, olaman. ish uchun yaroqsiz. Okey. Okey. Bolalar, qaranglar. Biza короче, bu yerda Qarang, ketishimiz kerak. Hozir ertalab, hozir ana qila olmasak bo'lmaydi. Biza ana bu zonani egallashimiz kerak. O'zimizga baza qila olishimiz kerak o'sha daraxtli zonani. Короче, Mengacha atrofdan resurslar yig'ish. Да. Men mana bularni olib ketaman. Kerak baribir bular. O'tirishlar uchun. Men o'sha yerda bir ko'zdan kechiraman. Kravat menda, nima uchun aytaymi? Mana bunaqa qilib diq etib qo'yib qolish uchun bo'ldi. Да, okey, ketdik. Daraxtlar ola olinglar ko'proq. Sizlar o'shda bo'lib turinglar, men hozir mana bitta resurslar yig'ishga. Да. Biza uyni normal ta'mirlab turamiz. Ko'proq daraxt oling, Sanik. Okey, хорошо, всё, tushunarli. O'zi qanaqa fasl? Qishmi? Bilmayman, bu kuz. Bu yerda Ah, газовый kuzmi? bir bolalar bor ekan. Vo, mana bitta armiyalik bor ekan. Voy. Yo, meni quvlayapti. Kim? Kechiringlar, men o'lib ketaman shekilli deyim. Qanisi? Sizni o'ldirganni. Qanaqadir zona topib oldim. Qanaqadir zona topib oldim. Sanik, men Yo'q, tepani vaqtdan nima ko'zdan qilish kechirib mumkin? chiqaman. Okey. Voy. Men daraxt choptiraveraman. Voy. Vau! Bu yerda Yo! Мусор chelak. Ikkinchi qavatga chiqayotgan joy. Ikkinchi qavatda hech kim yo'q. Qaranglar, mana bu yerda qanaqadir benzinni idishlar turibdi. Bular kerakmi, kerak emasmi? Wo, narsalar qo'yib qo'yayotgan joy topoldim. Wo! Benzin shoxobchasiga keldim. O'zi zombi kinolarda ham bilasizlarmi, shunaqa shoxobchalarda zo'r zo'r narsalar bo'ladi. Да. O'shunaqa shoxobchadami? Hozir boraman. Ko'mir topib oldim. Kelmasanglar bo'lmay. Ko'mir bor menda. Sandiq topdim, sandiq ichida poisonous potato turibdi ekan. E, xeker, bu yerga верстак qo'ysa, keyin uni qaytib buzib bo'lmaydimi? Men buzolmayapman. Buzsa bo'ladi, to'xtanglar. Mana bu. Точка point qo'yilyapti menda. A, yo'q, mana bu yerga yuring, mana orqamdan yuring. Mana bu yerda bitta верстак qo'yuvdim. Точка point deyaverib buzilmay qoldi. Vo. Стоп, что? Okey, mayli. Men faqatgina daraxt chopaman dedim. Yo bola, menga yordam kerak. Menda ajoyib g'aroyib resurslar bu. Yo! Jonimni qanaqadir? Ha, bo'ldi, bo'ldi. Bitta Go, zombi go. bilan bitta xonaga qamalib qoldim. Boryapman. Yo'q, shu yerdaman. Men ham boryapman. Katta daraxtni ko'ryapman. Qaysi shoxobchadasiz? Ha, topdim, bo'ldi. Yo bola, dahshat, dahshat narsalarni topyapman. Xeker, men. siz tarafga zombi yuguryapti, siz tarafga zombi yuguryapti. Shu ajoyib Ulkan! yerlarim bor. Ye! Va, mana bu yerda meteorit portlagan ekan. Wow, temir bor ekan buni tagida. Bro, keling, Bola, keling. men nimadir topib oldim. Ketdik, ketdik, ketdik hammasi. Bu menda Hammasi. plaster bor. Qatiladir zararlansa go'shtinglarga yopishtirib qo'yaman endi. E, men kirkamni uyda qoldirib kelma. Voy, bazada qoldirib kelma, hozir olib kelaman. Mayli, men hozir Anaqa topdim. Siz buzib qilib. turaman Medi? bu yerda. Okey. Чертовски вкусные яйца debdi. Sani teshik qoldirib ketamiz. Biza boramiz. Benzin shoxobchasi, lekin u yer 0% ga teng bo'lib turibdi. Xo'p, okey, men bu yerdan normal resurslarni yig'ib oldim. Qo'rqitamiz. Men hozir qo'rqib ketdim, bor, ishoning. Plan bor edi oldindan. Xeker, yuring, yuring, yuring. Bu yerda tozalab bo'ldim уже, bu yerda. Menda kirkam yo'q-da. chiqib bo'ldim, ketdik. Qanisiz? Ha, okey, u yer qanaqadir. Kirka qilish uchun menda temir bor. Yog'och topsangiz bo'ldi. Okey, yog'ochim bor. Menda 12 ta yog'och bor, temirim bor. beraymi? Yog'och bor menda lekin. A, endi siz yoningizga bir men mana buni oling. Men ana boya aytgan joyim mabodo kesib olsangiz mana yamashga. Ha, okey. Yo'q, qo'la. Shoxobchani Okey. ko'rdim, faqat sizlarni Let's go. ko'rmayapman. Biza shoxobchadan ketdik. Charles. Ketdik. Qo'lim, yo, ichida bor ekan. Vatanim uchun. Va! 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 Ha, uramayapman, kechirasiz. Ha, o'ldim men. Va, o'ldirdim, rahmat deng. O'ldirdingizmi? Va, ichkari to'lami? Ichkari to'lami deyman, eshitdinglar? Eshityapsizmi? Yo'q, men yo'q. Yo'q, mana eshik ochmang, ichkari to'la, to'la ekan, ochmang. To'xtang, to'xtang, to'xtang. Kallangiz yaralangan. Qarang, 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 qarang. Kallangiz yaralangan. Ha, yo'q, Yo'q, bu Kallangiz qizaryapti. Biza challenge qilamiz, hamma shu yerdan keyin Odilboy challenge qilamiz. Ochaman, qochamiz sirasi. Mana bu tuxumni yeyapman. Чертовски яйца, men sizga ham kerak bo'lib qolishi mumkin. Okey. Чертовски яйца qayerda ey? Bro, keyin Odil, keyin bu yoqqa. 3 2 1. Qoch! Nima qanaqa bu? Nima qildingiz endi? E. Men bu yerga Иди сюда, маленький жирненький, опа. Men oyog'im zararlangan ekan, yugura olmayman. Odilboy hozir o'ladi. Va, mana bunga anaqa qilolmayapman, yordam. Bola, men ana bazaga boringlar tezroq. Men bazaga ketyapman. Baza qayerda? Go, go, go. Topam, ha, baza topdim. Ko'rdim. To'g'ri, tepada Keling, ko'rdim, qo'ydi ko'rdim, qo'ydi Okey, ko'rdim. qo'ydi olib keling, men sizga ana taylab qo'yganman, ana unga. Pastni yopishimiz kerak bizga, Okey. короче. Voy, granatni topib oldim. Хорошо. Granat topib oldim. Zo'rku? Zo'rku? Bu o'tib ko'ramiz, zombilar ko'paysa. Yo-moyo, bu yerda skeletlar bor, yo-moyo. E. Okey. Va, qo'yib qolmayapman, Ket, yeah, let's go. O'lib ket. Basharangga tepadamiz. Mana bu yerda qanaqadir zona bor ekan, kelinglar. Kelinglar, ana zonani o'zimizni zonani orqa tomonda. Mana shu yerda zona olsak bo'lmaydimi? Xeker, xeker, Ha. xeker, bro, menga ushlang. Ay, ay, Hop, ay, mana. ay, ay, Okey, ba. ay, Mana ay, ay, sizga. ay. Mana, o, rahmat. Da, ketdik, ketdik, bro. Odil qanaqadir joy topdi. Bu Men mantıq narsalar. gumburlatib E, bro, qarang, qarang, sanik, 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 sanik. Mana buni qarang, narsalar qo'yib qo'ysak ularga. Men ikkita kirkam bilan uni qo'yib qo'ydim. Okey. Bolalar, suv topdim, katta miqdorda. Toporni qo'yib qo'yishim kerak mana bu yerga. Qanaqadir mashina. Zombilar paydo bo'lishni boshladi, juda ko'p. Sanik, siz kiravering, bu yoqqa keling. Okey, mana bu yerda yopish kerak, mana bu yerda yopish Da, kerak. da, tepaga chiqing, keyin Bolalar, menga yordam beringlar, menga kelishyapti. Men tepaga chiqib olganman lekin. Boyaginaqa tushib ketadigan odatlarim bor O, meni. yaxshi. Bo'lar. Chiroq yonsa ularga. Nima bo'lar ekan? Chiroq yondirsa Chiroqni ularga. yoqdik biz. Yotoqxona kimda bor hozir? Menda bor yotoqxona. Yotoq bor. Bolalar, endi men qanday boraman uyga? Keldim, bolalar, keldim. Qansiz? Hammasi joyida. Qansiz? Va, ular. Mana spawn point. Короче, bolalar. Mana meni ham. Yotoqxonani qo'ying. Snayper uchun ana bormi bolalar? Snayper uchun patron bor. Yo'q, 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 hech narsa yo'q Men menda. pistolet uchun. Yo'q, menda kravat yo'q, bolalar, menda kravat yo'q. Kimda yog'och bor? Yog'och bo'lsa bersin. Chiroyli. Ey, zombilar. Va, qoch, portlab ketdi, hozir granat tashlay tayyorman. Yo'q, yo'q, tayyorman. Wow. Aniq yog'ochinglar bormi?